أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم باب صلاة المسافر. Bu sefer kılan adamның, yani yoluvchi adamninki namazı qandaq oludu? Qandaq o'qiydi? Ularga yine qandaq hüküm, o'xshamaydigan hükümler bor. Men mushniki ustidagi nima o bab dedim. Biz endi oldingi darslarda qo'ymay, o adam safar qilmay uyda tug'an. Mushu odamlarga nisbatan namozniki ashu o'qilish shakli yuqorqidakcha bo'ladi endi. Yuqoridagi men 30 necha dars o'tdi. Şu dersdeki üzere aşağıda okuyumuz. Yani sefer kılma öyle mukum tuğan. Hem de asıl sefer kılması asıl öyle turuş o asıl bu. Yani uya bir yer sefer kılıp öyle ağırlayıp cepatat munda kılışındaki üzü bir arizi bir sefer. Arizi bir iş. Adam oğandaki muşla iş yüz belge vakti yüzde o adam o işini yani beka sefer kılmaydı. O yer kıldığın bir iş var ciddi. O işini tüketip o adam tuğmayla yenip gelmekçi. Onda o andikin bu sefer demek, yani o yerde keçi mağdu, kündüz mağdu, piyade mağdu, aşk alıdı, mışında capa müşakkat tadılıgan bir iş yani sefer degen. Onda o andikin İslam dinimiz, mene bu sefer kılan adamı nispeten bazı ahkamlarındaki üzerine İslam dinimiz demek oldu o yengilletti. Yani İslam dinimiz İslam din asli insanniki tabiatiga mos keladigan, hech qanday bir ig'ir kelmaydigan bir nima o din. Men İslam din o'tirib qo'ygan mush ahkamlarni hammasi o'ylab baqaylar mana. O hech qanday insonni tabiatiga ig'ir kelmaydi. Tarteli shundoq oddiy, u pokizlik ham ustiga 4-5 minut ketadi. Bir namozni o'qish bo'lsa 5 minut atrofida ketadi. Ya o adamning ishiga, ya bir narsa taqishib qolmaydi. Mesela ayollarning hijab kiyish, öğret joylarini tepish, shuningdek ayollarniki meni nomahram bo'lgan holatda bir yerda turmaslik, bir-birisi aloqa qilmaslik, bir-birisidan gap so'z mundaq qilmaslikniki o'zi hammasi insonniki kuchida yildigan ish. Buni o'rniga boshqa ishni çok qilib qo'ygan. Ana o'ndikin islom dinimiz asli insoniyatniki Alloh taolo yaratgan aşı tabiiy xilqitga mos keladigan şu insanlık asli meni xilqi mos kelgan din olup bu insoniyatniki mush yer sharida meni bu insoniyatniki ma'naviyati va ruhiyatini meni yuqori ko'taradigan bir nima o din. Asli tabiiy insonniki asli tabiiy shaklini saqlab qolishga va shuni davomlashtiradiganga bir asos solgan nima o din. Meni bu islom din men hozirgi davrnikidek undaq yeliqi xurafi, undaq yeliqi mutaassib, undaq bir narsa emas. O hozir mushu davrimizdagi hozir mushu qalaymiqanchilik bo'lgan, mushundaq vafosizlik, ota-onasi gapi unmaydigan, har ayol ikkisining o'ttirisi bekatuma jadal majra chiqadigan, eriga hurmat qilmaydigan, ayol kishiniki ayolligini qilmaydigan, mushundaq ayol erini xafa qiladigan mush ishniki asl nimada kelib chiqadi desa, har ikkisi o'zining huquqini bilmaslikdan kelib chiqadi. Xuddi shu qopdo akishni gapiga unmaydi. Men abi adam tursam deb hammishidan nima turdi, qarshi elishib turdi. Ayol o'g'anikin ikki og'iz gapni qilib, qolgan gapni qilmay shu turish deb itoat qilish kerak. Bu itoat qilish ayolniki erga nima o farz. Men mushunda ishlarni o'qimagandan keyin o tegiden cahil olan diken o cahilliğini bilmey, o insanın yüzünün cahilliğini bilmesi bir tekimi hatar. Ben bilme deyip durmalıdım. Asıl mahiyeti ne koymaydı o? Bilgen nesini bildim deyiş, bilmeyen nesini bilmeymen deyiş o çok bir âli cenaplık iş. Ama bir nesini kopup bu adamın yüzü, bilmeyen nesini ben bilmeyen, ben onudun kalamtım, ben beni üstün turmen, ben onu kep kalamtım deyip beslişip, hemen toğantır en hatar. Bu öyninki ailenin ismi vaba oldu. Hiç hatırcamlık yok. Hemen nesini buzuladı. Men aslında muşundaq bo'lgan bo'lsa, İslam din bu to'g'riliq endi ahkam hukmlar ko'p bor.
Bunu şunu amal qilgan bo'lsa, ayol, balvaqa hammasi o'yniki ichida shundoq rohat, bir-biriga suyumlik, bir-biriga vafodor, vaqirab jaqirashmaydigan ashodat shu o'tadigan gap. Men islom din mushuni nima qiladi, buyurdi. Buni amal qilib olamayotgan gap. Yana ani qismani qatgan, mandas anada vatgan, ya'ni tegidan shu dinni yaxshi ko'rdigan, qalbida unda ish bo'lmagandan keyin, bir yakib qolgandan keyin ishkelar shu bilan andan uyda, o'zi jismi ma uyda, ammo uniki fikri, ruhiyati boshqa yerda. Ammo eri bilan tagdim degan gapniki o'zida qanday bo'ladi? Men ayol kishi eriga tagdim degan gapniki o'zi butkul vujudimni, butkul xiyolim, xo'shalligim, xafligim shu agamni topshirdim. Aning nima bo'lsa shu bo'laman. Nemisi ma'qul deyman, nima qilsa shuni qilma degan gap endi. Ana shunday bir maslashmagandagi ro'yi tarafdan mushta bir xafalık chiqdi asosdan. Mana mushu narsaga asos ro'y qilishga shunga nimani boruydi? İslam dinimiz kitabı nikohda chiqdi. Mana bu yerda İslam dinimizdeki o'zi bu yer kapoat deb bir narsani buyurdi. Kapoat degani nima? Her ayol, her ishkilisi her tarafda o'xshash bo'lish. Bir yerlik bo'lish. Mana qaysi jutliq bo'lsa shu jutdim bo'lish. Qaysi kasbdan bo'lgan bo'lsa, masalan, mozozim bo'lish. Masalan, dehqonda bo'lish. Masalan, ishchi bo'lish. Deganidek mushlaq jamoatniki qiz o'g'illari mushundaq nima qilish kerak deydi, to'y qilish kerak deydi. Kapoatda bir bapa inshaalloh ma kitob nimqoni kitobi nikohda chiqdi. Men mushunda ishga amal qilmagandan keyin shuni ona bu yer ixtilof bu yerdan chiqadigan gap. Men islom din asli men mushunda ro'y qilgan bo'lsa, asli ham ishga nima qiladi, muvofiq kelgan bir qonuniyati bor, buni amal qilmayotgan gap. Ana o'g'aniki bizniki hozirgi darsimiz meni safar qilgan odam. Men o'ydi tug'a odamga yuqoridagi ashta islom din ahkomi ashta 4 rakat namozni 4 rakat 3 rakat sunnatni ashta hamma joyin o'z joyiga qiladi ashunda. Endi safarning o'zi u aslida nima bo'lmagandan keyin safarning o'zi asli xotirjam bo'lgan yovon japatadigan mundaq oshqalgan mundaq ish bo'lgan buning qarta islom dinimiz yengillatdi. Shu payg'ambar yassira va tu'asira osonlashtiringlar, uni taslash tuymanglar degan mazmunda nimiz var aytisi var. Hem Kur'an-ı Kerim'de var. Allah Teala bu mazmunda çok deydendi. Ana o için sefer kığa adam. Onu okuyduğun namaz kandak okuydu. Yani muşu gap mühim. Ana o için sefer kığa adamniki yani yolu çoğuğa adamniki boğan perz namaz 4 rekat namazda 2 rekattır. Yani sefer kığa adam yolu çoğuğan adamın özü 4 rekatlik namazı 2 rekat okuydu. Farz, sünnet okumaydı. Bunda kengirchilik yani. Eğer o sünnetlik özü o'qishga imkon bo'lib qolgan bo'lsa, o'chal o'qigani yaxshi. Ammo shu 4 rekat namozni peshini 2 rekat, xutbani 2 rekat, namozga 2 rekat o'qiydi tugaydi. Bomdatni 2 rekat zodi 2 rekat, namoz shamniki o'zini uni yerini qilolmaydi, shu 3 rekat o'qiydi. Ondan olan ki, mene sefer kılan adam nispeten fakat perz emellerini kılıyordu. Yani perz namazı okuydu ama sünnet için okumaydı. Ama yılkın nemini okuydu, vitir namazı okuydu. Çünkü vacip boğandı ki. Hem de 4 rekatlik namazını sefer kılan adamdaki özü, yolu çoğulan adamdaki özü nemi kılıyordu ki 2 rekat okuydu ki. Şu an 4 rekat namazını 2 rekat okuydu ki 2 rekat perz. Hem de bu yo'lovchi qanday o'z yo'lovchi deb hisoblanadi. Endi bizning urf odatda o safar qilibdi, o bir yer mangdi ekan, sayohat qildi ekan deymiz. Bizning urf odatda. Ammo islom dinimizda qanday odamni yo'lovchi deymiz. Ya'ni musofir deymiz desa, men bir odam o'zi musofir deb hisoblaymiz. Qachonki shu odam o'zi yashayotgan shaharniki o'ylardan ayrılsa. Mesela bir odam bir shaharda yashab etibdi. Mesela qaysi shahar olsun? Şu şehirniki öyler var. Öy boğan yanın özü hududu oldu demdi. Şehirnik çigirisi oldu. Şu çigirden ütüp, şu çigirden sırtkı bir yerge barımen depti. Şu çigirden yüzünü turvatkan şehirniki çigirniki özüden o adamniki özü kandak kıptı. O adam endi başka bir yerge barımen depti. Diğer vakti özüde bu adam şu yılıkıp bardığan yerniki üzge 3 geç gündüz. Yani 3 geç gündüz.
Mana mangdigan bir nima ekan? Yo'l ekan. Ya'ni 3 kech kunduz. Ya'ni 3 kech kunduz u odam mangsa normal ya to'y bilan, ya ot bilan, ya eshak bilan, ya piyoda. Mana piyoda ya to'y bilan, ya piyodadan 3 kech kunduz u odam shu shaharniki chegirsin, men shaharma yashagan bo'lsa, hududu mush ekan, o'yli mushadi bor ekan. Men mushadan ash bardigan yeniki orlig'ida 3 kech kunduzda piyoda mangadi ekan. Piyoda mengib 3 kech kunduz bor ekan. Ya to'gida, ya nimada. Mene muşaga barman deb aş uydan chiqib shaharniki chegirsin yutib chiqib muşaga 3 kunduz barman deb aşaga bayib shundoq chiqqan odamni meni bizniki islom dinimiz deymiz uni musofir deymiz. Ya'ni hozir qancha kilometr? 85-90 kilometr. Ya'ni 100 yashayotgan bu shaharniki chegirsin, ya'ni shaharning o'ylaridan shunda hisoblab bardigan yerniki o'zi 85-90 kilometrga yag bor ekan. Ammo unidan az bo'lib qolsa musofir olmaydi. Men mushag bir ishim bor deb o'sha ishni qilib yetib kelaman deb o'ydi. Shunda chiqdimi? Bu odam musofir bo'ldi. Musofir bo'lib o'chaning o'zida 2 rakat namoz 2 rakat o'qiydi. Hamda ro'za Ramazon qolgan bo'lsa, ro'za tutsin mayli, tutmasin mayli. U tutmay o'chaning o'zida u odam Ramazonning qazosini çok qiladi. Men buni deymiz uni musofir deymiz. Endi yo'l davomliq nim bo'lmaydi, tuz olmaydi. Tuz olsa o'mida hisoblaymiz 85-90 kilometr deb. Ammo u yo'lni bardigan yerniki o'zi nima ekan? Tog'liq mishtoq yo'l ekanda, mishtoq. O'shani chiqitga shaharni orli ekan, ammo bu tog'da mandaq qilsa bir yarim soatda, tush bo'lsa yarim soatda. Ammo buning davlat ashtaq bo'lgan. Bu yo'l hamda shunda egiz chiqib, ay mushundoq chiqib, mushundoq tushgarga 3 kech kunduz borgan ekan. Mana bo'lmasa, mana orliq shundoq qilsa yarim soat masalan tushib binas kessa. Uçanızda madem ne deyimiz onu, yine sefer kıldı deyimiz. Çünkü tağdaki yolcu aşı hamdi. İşte aynı muşundan çıkıp o yerde yetip 3 geç yadı demdi. Düşüp işte takılan gibi. Hem de denizli yolcu, denizdeki yolu da bir adam. Yüzündeki şehri deniz yakısıydı iken. Deniz yakısı şu şehrin hududunun çekirden çıktı mı? Kemigi mindi. Minige vaktimizde bu adam şu kemigi çıkıp, çıkan vaktini tatıp ağaç bardağa yerge keminin normal mengişi var. Pek iştik emez. Normal mengişi. Şamalda. Şu normal mengişiga men muşu çıkan çigirden, öğüneki çigirden ağaç bardağa yerge kemiyle 3 geç gündüzü bardı iken. Men 3 geç gündüzü bağan muşu yerde işi varken, kemik çıkıp bardı iken, uçağınızda bu adam ne boludu uçağda? Musafir oldu. Men muşu adam, men aşağıya berip, kayıçılık ağırlıkta, o adam kanda kıldı, namazını, 4 rekat namazını 2 rekat okuydu. Ramazan bu qağaması tutmasın ya yaxşı tutmasın boludu. Ama sefer işqa ta'sir qilmasa ro'za tutgan nima deymiz uni yaxshi deymiz. Endi bu adam mana mashahada chigirdi chiqdimi? Chiqqandan keyin mashahga 3 kech kunduz ekan. Ya'ni 85 kilometr atrofidagi yerga bor ekan. Mushahadam mashahga berib qachoniki ish bu shadan u adam 15 kun emas. 12 gün, 13 günde işini tüyütüme yenip kelime dese onun buludu o adam musafir oldu. Aşağıda 5-10 gün tursu mu? Turuptu ama onun niyeti de o işindeki nimesi de ya 5 gün, ya 4 gün, ya ki 14 gündeydi. Bunu tüyeydi o, onu gibi yenip kelime de niyeti de bakken. Niyeti de boğan bolsa bu adam ne buludu uçağınızda musafir oldu. Ama madem mayak çıkavatı bu 3 günlük seferge barığa yerken ama bu yer bağavatı meniki işim 15 gündür töven tügümeydi o. Ben bu yeri cezmen, ben 15 gün, yani 2 hafta. Bir yerde turmen, ya 20 gün ya 1 ay. Diyen bolsa bu adam derhal, bu adam mayaga musafir olmaydı. Aş bağa amana muqim bulup, uçağın özü de, törekat, namazı törekat, Ramazan'daki özün nim kıldı o adam tutudu. O şer'i de, bizim İslam dinimizin şer'i de ne demeyiz onu? Musafir demeyiz. Ne demek yemiz onu? Musafir demek yemiz. Musafir demek uçağın yüzüde. Ben bu adam, ben bir ayda ya 15 gün ya 20 gün tügütüme. Bu iş tügep geldi o dep niyet kıp öyle çıkıptıken. Çıkavat 3 günlük sefer berga yerken. Ama bu işteki 3 kaç gün tügepti? Bir hafta tügep gidipti. Bana bir hafta de ya o adam ne bakıptı? Namazını doğru
sak o'qibdi. 4 rakat. Uçan hech qadar chattaq yo'q. Endi bir odam qo'pib, men mana 3 kunlik safar qilgan ya'niki o'ziga. Bu yerda ishim 10 kunda tugab ketadi. Ya bir hafta tugaydi deb. Shu joyda darhol yenib ketma deb ko'nglida ashtaq niyat qilgan. Bu odamning bu ishi bir hafta tugimabdi. Men ati tugidi, o ish olib bu o'g'irlik debdi, mushunda qilib bir ishga yurib ketibdi. Ya bir ay yurib ketsinmi? Ammo bu ishniki o'zi rasmi tugizmay ketaman debdi. U yerda uy kiralamabdi, do'kon ochmabdi, u yerda balvaqs bo'lmabdi. Meni bo'lmay bu odam yolg'iz 15 kun, 10 kun tugaydigan ish degan gapni o'zi 5-6 oyda ya bir ay yurib tugab ketibdi, keyin surilib. Ya bir ishlar bo'ldi emasmi? Ana shunda bo'lsa, uchaning o'zida qanday bo'lgan gap? Uçağınızda namazı qasır qiliverdi. Mesela bir adam jihadga chiqqan bo'lsa, mujohid. Mesela mujohid bo'lgandan bir adam bir yer fatih qildi o askarlar. Fatih qilgandan uçağınızda endi darhol o yenib ketimiz deydi. Yenib ketimiz degandiki qarab baxsam, voy 2 kundagi ketimiz, ma ishni ratlab etib deydi qo'mondan. Degandan ama qilib 2 kunda bir ish chiqib qoldi. Yeni at ketimiz yeni bir ish chiqib qoldi. Ya havo tutilib ketdi, ya yomg'ir yog'di, ya qor yog'di, ya so'g'ib ketdi, yoki düşman ayat kitvetipti, ay kevadi diken. Diğerler mesela iş olup, ay 2 gün ya 3-4 gün vay tügedi diken, düşman kitip kalırken de açta bulu yemezse uçağımızda namazını kılıyordu, kasır kılıyordu. Ama bu adam kopup bir yer kirip, dükkanı bir tutup, onun diken öğünü bir kiralap, mesela aylık ya 15 gün, 20 günlük de. Onun diken o adam yine ticaret kılmayıp, normal bir ticaret kıvetip, kıp yürüp, anı diken ben musafirdim. Men bu namazı kasır okuyman ise bu aldamcı, bu hata. O adam eğer u yerda safar qilib to'xtamay, ketadigan ish bo'lsa, u yerda uy ijara olması kerak, do'konni ijara olması kerak. O adam u yerda tijorat qilmasi kerak. Men mushu adam niyatli zot ashta bo'ladi, niyat degan to'g'riroq bo'lsa, niyat bo'lgan gap. Bo'lmasa u shayton deydi. Mana o adam meli o yerda bir yezi ya şehirde olsun açtak çok kılıver dedi. Hem de bir adam hoş açtak oldu. Bir adam yeni bir adamla böyle çıkıptı. Mesela bir asker komandanınki neymiş bilen başkoş bilen bir asker cihatga çıkıptı. Ya ki bir ayal irininki buyruğuna men man bile barmı dese men bu komandanga askerninki boysunish nima vacip. Ayol kishniki yüzdeki iriga har qanday gapiga o'nga boysunish nima islom dinimizda vacip. O mana komandanniki, askarniki komanda qarshi chiqishi nima emas, durustchi emas. Qanday qiladi? O komandaga uni boshqurdi. Uni unimisa o zarbi yeydi. Uniki qonunga jazo ko'rdi. Shuningdek, ayol kishimi yüzdeki iriga boysunish islom dinimiz nima deydi? Vacip deydi. Eri nima degan bo'lsa, shu buncha qilish kerak deydi. Agar unda qilmasa, o ayol gunohkor bo'ladi. Gunohkor bo'ldi. Gunohkor bo'lganda bayan qapqaga deb qarab qolmaydi. Buning jazosi mushu dunyoda ma'lum jihatda tadidi, yoki bo'lmaydi o'lgandan keyin Alloh unidan cho do'zax kirdirib, uchoqda azoblaydi. Ya'ni bu mana mushu askar yoki ayol eri bilan ash bir safar qilmoqchi ekan, birga chiqibdi. Chiqqan bo'lsa, masalan, uçağın üzerinde, men şu ayağının üzümü, şu askerinin üzümü, yani uçağın üzerinde, ne boludu uçağın üzerinde, men musafir olsa, kumandan, musafir oludu, erniki yüzü o yerde 15 günü çıkarak turup kalman deyip, mukumda uçağında ne boludu o ayağın, o mukum boludu, uçağın namazı tuluk okuydu, askerimi çoğu tulukçu okuydu. İşçi olmuşlar. Hem de musafir eden, hem de şu 3 günlük sefer qilgan yaniki o'ziga badiyan, bag'andaki bu adam musafir oldu. Aşağı musafir adam meni aş niyat bilan nim bo'ladi, uchoqda muqim bo'ladi. Ya'ni aş sefer qilibdan 3-4 kundan keyin men yenib kelaman deb ekan, u yer bag'andaki shudoq niyat qo'ypaman 15 kun turib qolay. Ya tijorat qilay, bir ishga turib etib, yoki 15-20 kun turib etib, ya bir yil turib etib, andan keyin ishni qilib ana ketaman desa, benim muşu adamның aş niyeti bilen mukim bo'lib qoldi. Mukim, ayaq mukim bo'lib qoldi. Ammo mayadiki yeri cho'ng, o'zining yeri uçağın o'zida, u ya kelsa, mesela 2 kun, 3 kun turib kelsa, bu ham musofir bo'lib qoldi odamga. Mushtaq cho'q bo'ladi deydi.
Lekin askar undaq emas. Askar niyat bilan uçan mukim bo'lmaydi. Qachoniki Darul Harbga kirsa yoki bir joyni muasirga olsa. Mana Darul Harbga kirib kafir jutgan fatih qilamiz deb askar bo'lgan odam yoki bir shaharni muasir qilgan o askarning o'zi, uçan o'zida bu men aşağıda turman deb niyat qilish bilan bo'lmaydi. Niyat qilish bilan askar u yer mukim bo'lmaydi. Chunki u askarning u yerga kirishi nima davomliq emas. U yer nima qilib vaqtincha. Oyatdagi islom diniga qarshi ash kuchlarni nima qilish u yerdan yo'qitib uni islom davlatiniki doirasiniki ichiga akirish. Buningdan andikin askarning ishi uni qarshi chiqqan kuchlarning o'zini dushmanning o'zi yo'qotgandan keyin askarning ishi tugaydi. Tugandan darhol o'ziniki ash mukim burun joyiga chiqib ketadi. Uçan men turtdim deb niyat qilsa askarchi u yerdan bo'lmaydi, muqimchi bo'lmaydi. Endi Çedir ahli kişileri olgan bolsa o yerden turman deb niyat qilish u nima u sahih. Mesela Çedir ahli qalgan, mesela hozirqamiz shaharlashib ketdi. Yeni ba'zi yerning o'zida Çedirda yashab, chorvachilik qilib, qayerda ot yaşı olsa, qayerda yomg'ir, nim bolsa, shu baqqan qo'ylari, kalalari, o to'g'illarga bu yayloqdagi bu insonlar yil bir yerda, yil oyada, yil moya yo'tkilib turib, ashtaq nima qiladi? Mallarni boqadi. Baqqan bolsa, uçanızda bu Çedirdeki kişiler, mesela mayada bir mezgul turup ondaki maya varımız depti. Maya varımız depti. Bu adamdaki özü, benim maşaya kayga vaxtımızda biz mayada 15 gün turmayız deptin yatkan bolsa uçadı u yer mukum olup kalıdı. Çedirdeki kişiler deydimdi. Şimdi o adam iki caydan niyat kıptı. Ben mayada 15 gün dese uçan yüzü ne bulmaydı o, dursunmaydı deydim. Mene dursunmay fakat ikisi birisi yetiş gerek. Ya manudu turun ya manudu turun deydi annemi oludu. Gep çok buludu deydimdi. Hem de sefer kığa adamdaki yüzü, terz namazdaki yüzü iş harekatlı okuyurken törekatındaki yüzünü. Uçan yüzde terz namazın özgürüşüden mesela iş harekat ya törekat tamam okuşun yüzüde ağaç vaktinki en ahir muhteber. Yani bir adam sefer kılmadan şundak öyle çıkan vaktimizde şu adam şu bir namazın vaktin en ahir çıkan bolsa şu çan üzde andikin o perdim kıldı özgürdü. Men okumat ahir şu namazın ahirde sefer çıkmak çöktü şuna birlik çıkan bolsa o çan üzde o adam şu namazı seferde yani seferde hesaplap törekat iş harekat çok okuydu deydimdi. Hem de in bir gap. Hem de musafir bo'lgan adamniki mene muqim bo'lgan adamga vaqtninki xorijida iqtido qilishga çok bo'lmaydi. Vaqtni boshqa vaqtda. Masalan, safar qilgan odam, muqim bo'lgan odamga. Muqim, ya'ni shaharda tug'an shu yerlikniki o'ziga nima qildi ekan, muqim turdi ekan. Tug'an bo'lsa, o'chaniki o'zida bu odamniki o'zi nima qildi, o'chan iqtido qilmaydi. Masalan, bu odam qanday qildi? Men muqim bo'lgan odam asrni o'qibdi. Ma adam pişini okumakçı iken ma o safar qilgan adam. Onda o'andikin bu adam o'zi muqim adamniki o asar o'qigan adamniki farzga iqtido qilib o'qimaydi. Ammo u musafir adam safar qilgan adamga iqtido qilsa nima u muqim bo'lgan adam yoki safar qilgan adam muqim bo'lgan adamga pishin asr qilsa bo'ladi. Ammo shuningdek musafir adamga muqim bo'lgan adam musafir adam nat katta olim ekan. Uçada aldık chiqarib, uçanın o'zida o'qisa, aniga nim bo'ladi, uçanın o'zida duruşchu bo'ladi. Endi musafir adam shu vaqtniki namozniki o'zida, mesela pishini vaqtning o'zida muqim bir adamga nima qilibdi? Iqtido qilibdi. Iqtido qilgan bo'lsa, voy, men 2 rakat namoz o'qib, endi men musafir bo'lgandan keyin men salom berib ketaman demaydi. Mesela pishiga u odam iqtido qilgan bo'lsa, muqim yerdagi adamga uçanızda bu musafir adam özü yana aş mukim adam erişip 4 rakat kamil okuydu. Kim kıldı? Kamilçi okuydu. Eğer musafir adamga mukim adam bir iftaq qilibdi. Uqma. Muşa qilib qolgan bo'lsa, uçanızda musafir adam asrni ya peshin o'qimoqchi bo'lgan bo'lsa, 2 rakat o'qiydi. Endi mukim bo'lgan adam qanday qildi? Voy endi adam men iftaq qilib 2 rakat o'qanim, men 2 rakat o'qiyman demaydi. Qanday qildi? Adam safar qilgan adam biz musafir
2 rakat o'qiymiz. Muqim adam bo'lsa, o'cha 4 rakat o'qinglar deydi. Degandiki shu safar qilgan odamning o'zi, musofir bo'lgan odamning o'zi 2 rakat o'qib salom bergandan keyin, muqim bo'lgan odam yana dik qo'pib, nima qiladi? 2 rakatni tamomlab 4 rakatni tamom qilib o'qiydi deydim deb. Endi asi va muti ruxsatda o'xshash deydi. Ya'ni safar qilgan vaqt qanday safar qiladi bu odam? Ya'ni taat, ibodat, ya'ni Alloh taolo shundoq nima qilinglar, ilm o'qinglar dedi, yo tijorat qilinglar dedi, yo tuqqanlarni ziyorat qilib kelinglar dedi degan asosli qilgan safar nima? Allohniki taati bo'lgan safar. Bu nima? O'xshash safar. Ammo bir adam safar qilibdi o'g'ri, yanchiqchi. Biz mayada turib hozir 3 kunlik yerga berib bir adam uyini o'g'lab kelamiz, yo bulab kelamiz deb ashtaqan bo'lsa, u odam ham namoz o'qiydi. Namoz o'qigan bo'lsa, buniki hukmi normal musofir odamning hukmiga o'xshash bo'ladi ekan. Mana u odamma nima deydi, nima qiladi? Mana 4 rakat namozni 2 rakatcha o'qiydi deydi. Bu Hanifiy mazhabda. Boshqalar buni uymaydi. Safar qilgan o'g'rib qolgan bo'lsa, o'chanimizda bu o'g'ri, yanchiqchi, qamavaz bu qo'shinniki odamlarniki o'zi mana u namozni qasr qilmaydi. Uni safar olmaydi. Safar degan İslam dinimizdeki yo'l qo'ygan to'g'ri yo'lning asosiy safar bo'ladi. Bu o'g'irlik qilman, yanchiqchilik qilman, bulayman deb qan bu harom tursa, bu haromni apirib dinning hukmini qilib olamdi deydi boshqa mazhabdagilar. Ammo bizcha bu yerda safar degan narsa aniq tepilgandan keyin deymiz. Unda o'g'andan keyin biz endi yo'l ochib qolsak, men yo'l ochib qolgan vaqtning o'zida men namozni qanday qilib ekanmiz, men yuqori degan shu hukmga asosan, ta'limotga asosan ashta o'qiymiz. Qanday sen musofir bo'lib ekanmiz, qanday chog'da mana unimichi uqdiq. Unidan qanday vaqt muqim bo'lamiz, unimi nima qildik, uqdiq. Undan keyin har birimizni Alloh taolo mana shu yuqori degan shu ta'limotga asosan amal qilgan haqiqiy taqvo, muttaqi, solih, mana haq bilan nohaqni biladigan, harom bilan Allohni biladigan, ota-onasiga vafodor, dinga xizmat qilgan, vataniga xizmat qilgan, men oilasiga xizmat qilgan, xalqiga xizmat qilgan haqiqiy taqvo farzandlardan qilsin. Va oxir da'vona alhamdulillahi robbil alamin.